Bir insonni yoshligidan iymonda bo'lishi, to'atda ulg'oyishi bu katta narsa. Chunki yoshligidan iymonga kelgan, iymonda yashagan odam bilan yoshi keksayib qolgandan keyin iymon yo'liga yurgan kishining o'rtasida farq bor. Albatta ikkalasiga ham Alloh taolo xayriyatni al-husnona va'da qilgan. Kishi yoshligidan iymonga yursa, ish tolayotganda, mehnat tolayotganda, kasb tolayotganda adashmaydi. Oila qurayotganda, o'ziga turmush o'rtog'ini tolayotganda adashmaydi. Halol haromni tanigan, erini haqqa yurishiga yordam beradigan juftni istashlikka harakat qiladi. O'lchovi aniq, me'yori aniq. Agar kishi yoshligidan Allohni tanisa, juda katta xayriyatga ega bo'ladi va juda ko'p qoqilishlardan saqlanadi. Alloh taolaning roziligi birinchi o'rinda turish kerak degan fikr bilan ulg'aysa bola. Qanday odam bo'ladi bu? Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam hadisini unutmaylik. İqtaniyim xomsan, qobila xomsin deganlar Rasululloh. Beşta narsani, beşta narsadan avval g'animat bilinglar. Keksalik kelmasidan avval yoshlikda qadriga yetinglar. Kasallik yetib qolishlikdan avval sog'lig'ini qadriga yetinglar. Faqirlik kelishdan avval badavlatlik, ya'ni boylikni qadriga yetinglar. Bir ish bilan mashg'ul bo'lib qolishdan avval bo'sh vaqtni qadriga yetinglar. O'lim yetmasidan avval tiriklikni qadriga yetinglar. Shuning uchun qarib qolgandan keyin inson ko'p narsalardan to'silib qoladi. Ko'p narsadan to'silib qoladi, ammo yoshlikda bu narsalarga imkoniyat katta bo'ladi.